Ko'rdinglarmi, oyijonlar, buni baqbaqalarini? Ha, oyisi, ko'rdingizmi? Qo'nqatoy bo'lib ketgan. Mana adasi ozg'inlar-ku, adasini semiz varianti. Sizlar semizlik bilan olib. Да, mana adasini o'zi burunlarini горбинка larigacha o'xshaydi. Да, hozir sizlarga qo'yib beraman. Shirinim mani. Oyisiga o'xshab sap sariq ekan. Sariq. Jonim mani. Oyisiga 20 nechidir hafta, 20 necha edi oyisi? 23da. 23 haftaliklarda kelganlarida oyisi 4 kilo tug'asiz degan ekanman. Hozir aytamanki, oyisi 4, 4,5 o'rtasida tug'ilamiz de. Mana buni qarang, buni. Maza qildingizmi? Sizlarga ham rahmat.